Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kami pechkamizni ham o'rnatib voqib sinab oldik. Xudoga shukr, zo'r, ideal. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, salohida nomerlarni qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. 1 metrli o'choqlisini Namangan viloyati Pop tumani Yangiobod qishlog'iga G'ayrat akamida G'ulomjon akaning uylariga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. Salohida bizda narxlar aytilmaydi. Nimagaki keyingi yili videoni ko'rib telefon qilishlari mumkin-da, shuning uchun narx aytilmaydi. Keyingi yilga ozgina narxlar ko'tarilib qolgan bo'lsa, bunaqa degansizlar videoda deyishlari mumkin. Shuning uchun narxlar aytilmaydi. Narxlar telefon orqali hozirgi kundagi narxlar aytiladi. Telefon kimdan kim murojaat qilsa shunaqa bo'ladi. Hurmatli obunachilar, shularni inobatga olib qo'yinglar. Xizmat vodiy bo'ylab 1 metrli o'choqlisini o'rnatdik mana. To'rli bo'ladi, old orqa o'txona polniy to'rli bo'ladi, lazerda kesilgan. Mana o'sa mana ozgina chaqlanib olsa, ozgina qisib qoladi, temir cho'ziladi-yu. Shuni hisobiga chaqlab yuboriladi, bo'lmasa turaveradi, shunday deydigan bo'lsa turaveradi. To'g'risi tortishlari o'ta go'zal. Havo aylantiryapti hozir. To'g'risi yaxshi. Ideal yonyapti. Xizmat bo'lsa, vodiy bo'ylab bemalol murojaat qilaverasizlar. Aytlarda gaz ulagan teshiklar tashab ketilgan. Keyin vozduhga ham bu. O'sha ochib qo'yilsa, tezroq yonadi. Mana tezroq yonish uchun agar gaz bo'lsa, chetdan tiqib qo'ysa ham bo'laveradi. Like bosib, kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lasizlar. Issiq tafti urdi o'zi. Vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.